Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, chorva ishqibozlari, Andijon viloyati Shahrixon mol bozoridamiz. Bugungi narxlar bilan tanishing. Like, obuna bo'lishni unutmang. Aka kecha kechmasi Assalomu alaykum aka. Aka nechinchisi tug'di? To'rtinchisi yo beshinchisi aka. To'rtinchisi yo beshinchisi ekan. Yoshi sal kattaroq ekan. Yeb ichishlari Onasi novoz. bolasini ovozcha ekan. Yeb ichishlari joyida? Yepish joyida mana chaynalib. Telefon raqam qoldiramizmi? So'ramiz. Aytib yuboring. 97. 97lik. 456 456 97 97 97. Aloqaga chiqarasizlar. Mana shu akamizni mollari ekan. Amaki bunisi Novvoshchan bolasi aka buni ham? Buniki xunajan. G'unajin aka. Necha Necha ham olib qo'ying buni? nechinchi qoringa? Yosh. Uchinchi qoringa. Uchinchi qoringa tug'ishibdi. Sal yetalab yuborasizmi? Mana idishlari ham zo'r ekan. Aka necha litr sutga berasiz? 15 litr sut so'yapmiz aka. 15 litr sut sog'ishyapti ekan. Bolasini ovozcha. Shu raqamga telefonga aloqaga chiqarasizlar. Aka bunga necha pul aytyapsiz? Bunga 30 deyapmiz, bunga 35 deyapmiz. Bunga 30 million so'm, narigisiga 35 million so'm savdo narx aytishyapti. Aloqaga chiqarasizlar. O'tib beramiz aka. Kelishamiz telefoniga. Kelishamiz. Telefon kelishlar ekan telefonda. Oz-moz kami bor ekan. Bolasi novvochi g'unajincha ekan. Siz zo'r ekan. Farmon aka, aka nechinchisini tug'di? Ikkinchisini tug'ibdi. Narxini necha pul aytyapsiz aka? 30 million kami bor. 30 million kami bor ekan. Bolasini ovozi ekan. Nechta? 15 ta. 15 taga garantiya ekan sizda. Yeb ichishlari joyida. Sog'lom. Bir hafta sinab beradi. Pulini bir hafta sinab berishga ham beraverar ekan akamiz. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam qoldiramiz, shuncha ma'lumot berib, telefon raqam qoldirmayapti. Ayting aka. 94 94lik 650 650 01 01 26. 26 aloqaga chiqarasizlar. Yolg'on gapirmasdan yelalarni olib, orqasiga o'ting, yelalarni oling. Mana o'z bilinib turibdi. Rost gapirsa, mana shu molni qo'lga pulini bermay sinashuv olsin. Bo'ldi aka. O'z bilinib turibdi. Quloq kasallarga yo'q. Bo'ldi. 23,5 savdogarlar qilyapti. 23,5 savdogarlar qilyapti ekan. Oz-moz yursa beradi. Oz-moz yursa beradi ekan akamiz. Yelalarni ko'rsatyapsizmi? Aha. Yurib ko'rsating. Bolasini ovozi aka. Aka buni ham bolasini ovozchami? Buni bolasi ich. Aka necha pul narx aytyapsiz? 31 million narx aytyapti aka. Bolasi novvoshchami? G'unajincha ekan, shved. Aka necha litr sutga berasiz? 8 ta sutga ekan. Telefon raqam qoldiramizmi aka? Yo'q, sotilib ketadi. Sotilib ketadi. Uka, bolasi novvosam g'urajinmi? G'urancha ekan. Nechinchi qoringa? Uchinchi qorin. To'g'ri. Necha litr sutga berasiz? 10 ta. Narxichi? 28,5 million so'm narx aytyapti. Telefon raqam qoldiramizmi? 94lik. 013 93 85 90. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bag'im sizlardanmi? Sizlardanmi bag'im? Bola bu qancha? Ona bu qancha? Dur. Necha pul narx aytyapsiz aka? Bunimi 24 million kam bor. 24 million kam bor ekan. Bolasi novvoscha, Bolasi bu qancha? novvoscha ekan. Turg'izmay qo'yavering, yotaversin. Bolasi bu qancha? 21,5 million kim beryapti? 21 million narx olyapti ekan. Ro'za ilg'ayapti. Necha litr sutga berasiz? 5 taga olaversin. 5 taga. Birinchi tug'ma. Birinchi tug'ish ekan. Birinchi qon. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam. Ha? Maqsad aytgan 88lik kodi bilan 429 0882. 08 82. Mana shunaqa mini mollar, bu moshina bozordagi tekovlar, hamma narsani kichkinasi misol. Bo'ldi, mana shu akamizga aloqaga chiqarasizlar. Boshqa ko'ring. Puli jo'y. Assalomu alaykum. Orqalaridan ham ko'rsatib qo'yik. Amaki bolasi novvoschami? Bolasi ovoz. Nechinchi qorin tug'di? Uchinchisini tug'ibdi. Idishlari zo'r, yeb ichishlari joyida ekan. Narxini qancha aytyapsiz? 25 million kam. 25 million kam bor ekan. Necha litr sutga berasiz? 8 litr sutga berar ekan. Telefon raqam qoldiramizmi? Telefon raqam. Telefon ishlatimmi? Telefon ishlatyapsizmi? Ishlatmay telefon. Bolasi o'rajincha ekan. Aka, nechinchi qorin tug'di? Uchinchisi bo'lsa kerak deyapti akamiz. Bo'ylari. Necha puldan aytyapsiz aka? 26 million kam bor ekan. Necha litr suti bor? Bergan nolora bolasi yurgani. Ha, bergan nolora deyapti. Bolasi o'g'rancha. Telefon raqam qoldiramizmi? Sotaveramiz deyishyapti akamiz. Qaysi kanal endi? Quvonchbek o'z. Quvonch. Bek blogermi? Ha? Aha. Qo'qondanmiz. Ha, Qo'qonda bek bloger. Ko'rib turaman. Quvonchbek o'z. Ha. Hammasiga layk bosib qo'yaman. Aha. Hammasidan kelib turadi. Ko'rib, to'g'ri turadi. Tuyoqlari ham sog'lom. Uyga borsangiz, mol bozori bilan o'tkazilyapti, xolos. Maliki! Malaman! Odam gavjum. Andijon viloyati Shahrixon mol bozorida.